Nechi pulga 100 ming kam deyapti? Bolasini ovozcha? 25 ga 100 ming kam beryapti. Butun pul bo'lyapti. Bolasi Navosniki. Qancha berdi? 2,5 25. Ha, berib. 25 million. Sot deyapman. Nechta tuqqan o'zi? 25 millionga. Bolasi. Bolasini ovozcha ekan 25 millionga berildi. Sot deyman 2,5ga. 25 millionga sotilmayapti. To'rtinchi bolasini ovozcha ekan, to'rtinchi bolasi. Bo'yi 120 ga yaqin. Bunisi bolasimi, hunajimi bunisi? Bunisi qanchaga kirdi? Necha pul deyapsizlar? 25 deyapmiz aka. 25 ga ham bor. Savdosi bo'lmabdi. Bolasi hunajim. Buni ham bolasi to'rtinchisimi, uchinchisimi? Uchinchisi bo'lishi kerak aka, biz ham endi olganmiz. Uchinchisi deb olganmiz. 25 ga ham bormi buni? 25 da kap bor. 7-8 litr suti bor aka. 40dan keyin 10 litr ham beradi. Ha, savdo bo'lmadimi? Yo'q, hali bir joy savdo bo'lgani yo'q. Hammasi naringa yopishyapti. Bu bolasini ovoz olganda Ovoz, shuni ovoz birinchi ketib oladi. Ha. 25 million kam bor bolasi hunajincha, uchinchi bolasi. Telefon nomeringizni aytib qo'yamiz anaqa. Bo'laradi aka. 77lik. 77lik 194 194 45 02. 45 02 telefon qilaverasizlar, ovodan sotilmay qolsa. Sigir 25 million Hamisha kam. bo'ladi aka, telefon qilishaverasiz. Постоянно sigir bo'lar ekan akalar. Qiziqadigan bo'lsalar. Onasi 25 millionga savdo bo'lyapti, sotilmayapti. Ha, 8 kurak. 8 kurak. Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun hop 24 aprel hafta kuniga payshanba. Videolarimizni Andijon viloyati Oltinko'l tumani Qo'shtepa chorva bozoridan bo'lyapti. Xudo xolasa chiroyli qilib mollar narx-navoni so'rab obzorni qilib beramiz. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Videolar yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangilar kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalar, bizni kiritib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Hop, bu yerda hozir bitta sigir savdo bo'lyapti. 25 millionga berilmay turibdi. Sotilgandan keyin ko'rsatib turamiz, mana sizlarga ko'rsatib beramiz. Sut oqib ketdi uni. Bolasi nima uni? Bolasi xunajin. Necha pul deyapsiz? 28 million. Suti nechta buni? Suti 8 litr suti bor ekan, bolasi xunajin. 28 million kam bor ekan. Savdo bo'lmadimi hali? Hali savdo bo'lmabdi. 28 million kami bor. Telefon nomer qo'yasizmi qiziqqanlarga? Bozorda sotaverasiz. Bozor yuzasini. Qo'yasizmi? Nima degan nomi? Diyorbek. 28 million. Bacha taygan. Navoz kimniki? Narxini bilmaysizlar? Nega şeyda so'rab? 21 qildi. 21? 21 millionga bermadim. Bermadim. Katta ekan. Katta ekanda. Ha? Tushunmadim. Shunaqa yo'qolgan ekan izlab yuribdi. Ha. Mana shu. Siznikimi? Siznikimi? Ha, nechi pulga bordi? Nechi pul qilishdi? 21,5. Bermadingizmi 20? 21. Katta novvos ekan o'zi bu bo'yi 30. Ha? Nima deyapti? 21 ga berilmadi. Ular kimdan ekan? Diyorbek. Kimniki bu novvoslar? Novvoslar kimdan sizlardan? Olalarda. Sizdanmi aka? Yo'q, mendan emas, egalari mana shu. Narxlari qanaqa ekan bular? Buni 17 million. Bunisi-chi? Xullas 17 million kichkinasi. Bo'yi 125 atrofida chiqadi, 17 millionga berilmabdi, ozon ekan. Ha. Tushundingmi? Qani mollar? Yo'qmi? Olyapsan. 17 million beryapsan bunga. Yo'q, buni 32 million. Ha, 32 million. Narxlar tushib qolibdi ancha. Aka, tuzimsiz? Sotamayapsizlarmi? Qaysi sizniki? Yo'q, olyapmiz. Olyapsizlarmi hozircha? Egalari qayda ekan bular? Siznikimi novvoslar? Nechi puldan deyapsiz? Yo, bittasimi? Mana bittasini. Bo'lsa, nechi pulga bordi u? 19 ga cho'kib bering. 9 ga. Bo'ylari 125 atrofida chiqadi. 19 ga uncha kamroq so'ralyapti. Bunisichi, bunisini bilmadim. Hop, narxlar tushib shekilli, sal pastlayapti. Kimdan ekan bu novvoslar? Nechi pul novvos bu sariq sizniki? Sizdanmi novvos? Nechi pul? Qancha? 20 million kami bor. Nechi pulga bordi narxi? So'rashdimi? Ha, savdosi bo'libdi, bilmaydi ekan. Narxi 20 million kami bor ekan. Mana shu 19 million atrofida bo'lsa kerak. Ular kimdan ekan kattalar? Sizdanmi novvoslar? Novvos sizdan emasmi mana ular? Sizdan emasmi? Ikkovi jupiga. Nechi pul deyapsiz ikkalasi? 42,5 million ber. 42,5 million. Qora bilan bungami? Jupiga. 42,5 million. 21 da. 21 2da. Diyorbek. Bo'ylari 125, 130 bittasini 135 ham chiqsa kerak. 125, 130. Narxlar pastlab qolibdimi sal? Yo'q-a? Ko'rdim, narxi pastlaganga o'xshayapti novvosga nisbatan. Nechi pul deyapsiz novvos aka? 14 million. 14 millionga? 14 million 600. Qilishdimi? 14 million 600 ga bordi, bermadi. Bo'ylari 115. 115 atrofida chiqadi. 15 million 600. Ye 14 million 600. Bunisi kimdan ekan bunisi? Hop. Kimdan ekan novvoslar? Sizlardan emasmi? Hasan aka kimdan ekan novvoslar? Bilmadim, o'zi egalari tepadi. Avo nimalar, voy, shunaqa. Sizlardan ham novvoslar? Hammasimi? Nechtasi? Nechi pulda? Ikkalasi 21 kam. O ikkalasimi? 20 milliondan kami bor. 21 da. Qolganlari-chi? 18dan kam bor uchtasi. Mo'la 18 da. 18 dan kam bor ekan, uchtasi bo'lsa 21 ming. Xo'p. Novvoslar. Mo'si 21 kam bormidi? Savdo bo'ldimi? So'rashdimi? So'rayapti. Qancha? 20 atrof so'rayapti. 20 atrof. Nargilar 18 dan bo'lsa qanchadan so'radi? Ular so'radimi? Savdo bu. Savdosi bo'lgan yo'q. Mana bu yerda ham bittasi bor ekan, 21 kam bor. Bu ham bo'yi 120 atrofida. Telefon nomerini aytib yuboring. 95lik 366 366 08 08 18. 18 18. Telefon qilaverasizlar, постоянно novvoslar bo'ladi. Yonib qoldi. Hop, sekin o'tamiz. Necha pulga bordi katta novvos? 22 ga bermayapsizmi? 22 pulga berilmayapti. Bular 1.30 atrofida. Semiz novvos. 400 kilo yog'bag'da keladi. Balandmi? Oshiroq tortilganmi? 430 kilo. 430 kilo. Tortilgan ekan 430 kilo. 22 millionga berilmayapti. Nimani bilaman? Necha puldan sizlarnikimi? Necha puldan deyapsizlar? Birinchi dor 23 kam bor. Ular 22 dan. Mosi 23 mi? 23 million kam bor ekan mashinasi. Voy, 1.25. Hammasi Qirg'izistondan o'tganmi? O'zi mayda bittasini pechati ham bor ekan. Bular 22 danmi? Bu qanchadan savdo bo'ldi? Endi kirib kelinglar, savdo bo'lgan yo'q. Ovozlar Qirg'izistondan o'tgan deyilyapti. Bittasi 23, qolganlari 22 dan. Ham bor. Bo'ylari 1.15 tepasi, bittasi 1.20. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? Yozib qo'ying. Ayting. 88lik 995 995 0288. 0288 ga telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Mana постоянно mana novvoslar bilan shug'ullanishadi. Hop, sekin. Diyorbek. Necha pulga bordi bu gibrid? Gibridni 15 olib so'rayapti aka. 15 million 600. Aha. Bo'yi 1.10 dan baland, 15 dan pastroq, lekin e'tibor yaxshi. 15 million 600 dedi. To'g'ri so'rabdi. 15 million 600 ga berilmabdi. Bo'ylari pastroq, lekin chiroyli. 15 million 600. Necha pul beryapsiz? 15 million 700 ming. 15 million 700. 15 million 700 beryapti. Bo'yi 15 ga yaqin. 15 million 700. Sotildi ikkitasi. Qaysi ikkitasi? Qoralari? Qoralar chiroyli. Qanchadan ketdi? 31 million 700 ga ketdi. 31 million 700. 15 million 350 dan ketibdi-da. 15 million 350 dan. Bo'ylar 115. 15 million 350. Qo'ylar bir 15 dan baland chiqadi. Bu qolganlari ham sizlardan? Ha, aka, bizdan 5 ta mo'l ikkalasi bitta bor. Mo'lar to'ralasi mo'l bilan, 5 ta, ha? Ha, mo ikki mana endi ikkita, mo ikkita, to'rtta. Ha, beshta. Mo ikkalasimi sizlardan mo ikkovi? Ha. Nechi puldan bo'ldi bular? 16,5 narx aytyapmiz, aka. Bular endi 16,5 dan kam bor ekan mana shu ikkitasi. Sariq bilan qizil. 16,5 dan kam bor. Bunisichi, bunisi qancha bunisi kam? Aka, 12,5 kam bor. 12,5. Savdo qanaqa bo'ldi mashina? Nechi pulga? Hali qilib. Ha, savdo bo'lmadimi? 12,5. Bu endi ko'rdim mashinada. Katta moslar kirib sotib beradi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 50 50 776 776 0098. 0098. Bu ikkitasi sotilgan, shu ikkitasi 30 million 700. Qolganlar 16 16 dan kam bor dedingizmi ular? Xolos. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Telefon qilishaveradi, mol ko'p. 32 200 000 ekan. Hop. Mana kimdan ekan bu? Kimdan olyapsizlar sizlardan? Yo'q, bular ko'ryapti. Savdogar olgan keldinglar. Kim ekan buni egalari? Ha, u nariyoqdanmikan? Ya uni o chekkadan sotdim uni egasi. Hop. Yetmayapti. Shundan bo'ldi bular. Novvoslar nechi puldan deyapsiz aka? Aka, 14,5 kami bor. 14,5 Kami bor. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, so'ragan. Ha, savdo bo'lgan 14,5 kami. Novvoschilar. Ko'cha. Nechi puldan bu ko'chatlar? 12 dan kami. 12 dan kam. O, nargilarichi? 11 dan. 12 dan. Bermani pullarni sirqasi bor ekan. 12 dan kam bor. Bitta ikkitasi bor ekan, 11 dan kam. Savdolari bo'ldimi? Ha, 10,5. 10,5 dan bermayaptilar. Nargilar. Ovozchilar. Ko'chat chiroyli ekan, bermadi. Telefon nomerini ayting. 93lik. 93lik 419 419 52 53. 52 53 ga telefon qilaverasiz. Mana shunaqa yosh ko'chat o'zinglar ko'rsa pastlarni bo'ladi. Ovozi ham bor ekan mana. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Xo'p. Xo'sh. Bo'lyapti ekan. Bu semental kimdan ekan? Sementalmi? Nima Greenfordmi? Sementalmi bu? Kimdan, sizlardanmi? Nechi pul deyapsiz buni? 20 million kammi? 20 million kam. O'zi 20 million kami bor ekan shu. Bu nima? Greenfordmi? Semental emasa? Ko'rinishdan anaqalar sementalga ham tortyapti ranglari. Greenfordga ham o'xshayapti. 20 million kam bor, xunajin ekan. Bo'yi 120 atrofida chiqadi. Bu so'radimi? Savdo qildi. Qancha? 17 ga bermadingiz. Bu O'zingiz baqqanmisiz, oldingizmi? Amakimniki, amakimniki. Ha, endi yoshlarini bilasizmi? 1 yashar atrofida. 1 yashar. 17 millionga berilgan. Uniford deb ko'ring, sementalga ham o'xshaydi. Hop.